Salom aziz o'quvchilar. Hozirgi darsimiz tabiatshunoslik darsi. Darsga tayyormisiz? Unday bo'lsa, o'quv qurollaringizni hozirlab, ekran qarshisiga yaqinroq joylashib oling. Bugun biz sizlar bilan insonning tabiatga ta'siri haqida suhbatlashamiz. Keling, undan avval mustaqil topshiriqlarni bajarib olsak. Topshiriqlarni bajardingizmi? Ayting-chi aziz o'quvchilar, o'tilgan mavzu nima haqida edi? Yodingizga tushdimi? Unday bo'lsa, eslatib o'tamiz. Biz sizlar bilan odam miyasi, hazm qilish a'zolari, o'pka va uning vazifasi, qanday nafas olamiz? Mana shu haqida suhbatlashgan edik, to'g'rimi? Mavzular sizga tushunarli bo'ldimi? Keling, hozir sizlarni bir nechta savollar berish orqali egallagan bilimlaringizni sinovdan o'tkazib olsam. Nerv tizimi nimalardan tashkil topgan? Javobingiz tayyormi? Unday bo'lsa, solishtirib ko'ramiz. Nerv tizimi bosh miya va orqa miyadan tashkil topgan. Keyingi savolimiz, hazm qilish a'zolariga nimalar kiradi? Keling, javobingizni tekshirib olsak. Hazm qilish a'zolariga og'iz va til, tomoq, qizilo'ngach, oshqozon, yo'g'on ichak hamda ingichka ichak. O'ylaymanki, sizlar ham to'g'ri javob topgansiz. Keling, keyingi savolga o'tsak. O'pka va uning vazifasi nimadan iborat? Javobingiz tayyormi? O'pkaning vazifasi qonni kislorodga to'yintirish va karbonat angidriddan tozalab turishdan iborat ekan. Keling, aziz o'quvchilar, sizlarga hozir bir topshiriq bersam, aytingchi, miyaning asosiy faoliyati haqida siz tushunchaga ega bo'ldingiz, to'g'rimi? Hozir men sizlarga miyaga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi omillarning ba'zi birlari bilan tanishtirib o'taman. Uyquga to'ymaslik, nonushta qilmaslik, qand ko'p iste'mol qilish, suv yetishmasligi, uyqu dorilarini ko'p iste'mol qilish hamda axborot ko'pligi albatta miya faoliyatiga juda ham yomon ta'sir ko'rsatar ekan. Keling, hozir shular haqida men sizlarga bir videofilm namoyish etsam, sizlar esa to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Uyquga to'ymaslik. Bu holat global muammoga aylanib bormoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, so'nggi 100 yil ichida odamlar o'rtacha 20% kamroq uxlayapti. Muntazam to'yib uxlamaslik natijasida miya hujayralari o'la boshlaydi. 2. Nonushta qilmaslik. Ertalab nonushta qilmaslik kun davomida odamning ish samaradorligiga va tetikligiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Nonushta qilmaslik tufayli qonda qand miqdori kamayib ketadi. Bu esa miyaga oziq moddalar tushishini kamaytiradi va qiyinlashtiradi. 3. Ortiqcha qand. Qand miqdori kam bo'lganda organizmda qanday o'zgarishlar ro'y bersa, haddan ortiq qand miqdori ko'p bo'lganda ham xuddi shunday o'zgarishlar ro'y beradi. Ya'ni oziq moddalar miyaga o'tmay qoladi. 4. Ruhiy zo'rlik. Kuchli ruhiy hissiy zo'riqish neyronlar o'rtasidagi aloqaning uzilishiga sabab bo'lib, voqealar ketma-ketligi sabab natija aloqadorligini tushunishni qiyinlashtiradi. 5. Chekish. Chekishni organizmga salbiy ta'siri haqida gapirganda, xayolga birinchi bo'lib qoraygan o'pka tasviri va tishlarning xunuk ko'rinishi keladi. Ammo sigaretning bosh miyaga qanday ta'sir qilishi to'g'risida ham gapiriladi. Nikotin tomirlarni toraytiradi. Bu miyada oziq moddalarning yetishmasligi bilan birga Alzheimer kasalligi xavfini bir necha barobar oshiradi. 6. Quyosh. Quyosh nuri yetishmasligi odamning bilim olish qobiliyatiga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Birinchidan, quyosh nuridan olinadigan ultrabinafsha nurlar qon aylanishi, kislorod va oziq moddalar kelishini tartibga soladi. Ikkinchidan, quyosh nuri serotonin odamning kayfiyatini ko'taradigan gormon ajralishiga yordam beradi. 7. Suv. Suv yetishmasligi miya hajmini kichraytiradi. Bu esa uning ishlash funksiyasini anchagina pasaytirib, axborotni eslab qolishni juda qiyinlashtiradi. Bir sutkada o'rtacha 2 litr suv ichish tavsiya etiladi.
8. Antidepressantlar va uyqu dori. Rivojlanayotgan davlatlarda kuchli ta'sir qiluvchi dorilarga o'chlik dorzarb muammo. Zero u yerlarda dorilarni topish ancha oson. Ayrim uyqu dori va ommalashgan antidepressantlar xotirani yomonlashtirib, aql zaiflikni keltirib chiqarishi mumkin. 9. Axborot ko'pligi. Odam o'zlashtiradigan axborot yil sayin shiddat bilan kengaymoqda. Bu miyani chiniqtirib, uning faolligini saqlaydigandek tuyuladi. Aslida esa miya bunga qarshilik bilan javob beradi. Natijada miya axborotni qabul qilmay qo'yadi, xotirada esa uzilishlar kuzatilishi mumkin. 10. Ko'p vazifalik. Axborot olamining boshqa salbiy ta'siri. Odam birdaniga bir necha axborot oqimini qabul qiladi. Natijada ularning birontasi yetarli darajada qabul qilinmaydi. Ong esa bunday ish tarziga o'rganib qoladi. Axborot yuzaki qabul qilinadi. Bitta ish bilan yuzaki shug'ullanish qiyinlashaveradi. Hozir bir sizlar bilan namoyish etilgan film orqali miyaga yomon ta'sir ko'rsatuvchi omillar haqida ma'lumotga ega bo'ldik. O'ylaymanki, siz bunday xatoliklarga yo'l qo'ymaysiz. Keling, hozir endi sizlar bilan biroz dam olish daqiqasini o'tkazib olsak. O'rningizdan turib, hozir namoyish etilgan harakatlarni sizlar birgalikda bajaring. Aziz o'quvchilar, kayfiyatlar yaxshimi? Unday bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Bugun biz sizlar bilan insonning tabiatga ta'siri haqida suhbatlashamiz. Aytingchi, aziz o'quvchilar, tabiat va inson deganda siz nimalarni tushunasiz? Hozir sizlarga yana bir videofilm namoyish etaman. Bu orqali sizni o'ylantirayotgan savolga albatta javob topasiz. Tabiat juda boy. Biz o'zimizga kerakli barcha narsani tabiatdan olamiz. Keng dalalarga har xil ekinlar ekib, hosilini iste'mol qilamiz. Dala, qir, tog'larda sigir, qo'y, echkilar boqib, undan o'z ehtiyojimiz uchun foydalanamiz. Lekin inson ana shu go'zal tabiatda yashayotgan o'simlik va jonzotlarni o'zining noto'g'ri xatti-harakati bilan nobud qilmoqda. Biz kundalik hayotimizda ishlatayotgan mahsulot chiqindilarini duch kelgan joylarga tashlayotganimiz sababli havo, suv ifloslanishi, o'simlik va hayvonlarning kamayishiga olib kelmoqda. Shunday ekan, biz tabiatni asrashimiz va unga g'amxo'rlik qilishimiz kerak. Aziz o'quvchilar, o'ylaymanki, siz o'zingizga tegishli xulosalarni chiqarib oldingiz, to'g'rimi? Tabiatda, yer yuzida o'rmonlar, dashtlar katta maydonlarni egallagan. O'rmonlarda daraxtlar o'zi ko'payib, o'zi o'sgan. Qariganda qurib, tanasi chirindiga aylangan. O'rmonlar hayvonlarga ham boy bo'lgan. Cho'llarda mavsumiy o'simliklar o'sgan. Cho'l hayvonlari tabiiy ravishda hayot kechirgan. Dashtlar o'simlik va hayvonlarga boy bo'lgan. Tog'larda va tog' yon bag'irlarida o'simlik va hayvonot dunyosi turli tuman bo'lgan. U davrlarda insonning tabiatga ta'siri katta bo'lmagan. Insonning aql zakovati va mehnati bilan keyingi 100-150 yil ichida fan texnika misli ko'rilmagan darajada taraqqiy etdi.
Turli mashinalar ixtiro qilindi, korxonalar qurildi. Yangidan yangi shahar va qishloqlar barpo qilindi. Shu bilan bir qatorda insonning faoliyati tufayli yer yuzi tabiatiga juda katta ziyon yetkazildi. Dasht, cho'l va o'rmonlarning o'zlashtirilgan katta qismi dala, bog', shahar va qishloqlarga aylantirildi. Buning natijasida tabiat bag'rida yashaydigan hayvonlarning ayrim turlari kamayib ketdi. Odamlar o'z ehtiyoji uchun yer ostidagi tabiatdan ham keng miqyosda foydalana bordi. Yer ostidan qazib olingan neft, tabiiy gaz, ko'mir, turli rudali metallar va boshqa tabiiy boyliklar inson ehtiyojini qondirish uchun sarflanmoqda. Bu esa o'z navbatida boshqa muammolarni keltirib chiqarmoqda. Atrof muhitni, ekologiyani ifloslantirishga sabab bo'lmoqda. Ko'chadagi avtomobillar neftdan olingan benzin yoki tabiiy gaz hisobiga yuradi. Avtomashinalar soni yildan yilga ortib bormoqda. Ulardan chiqayotgan chiqindi gazlar esa havoni ifloslantirib bormoqda. Turli kimyoviy vositalarni ishlab chiqarayotgan tutun va havoni buzmoqda. Zararkuranda hasharotlarni yo'q qilish uchun dala ekinlariga, bog'lardagi mevali daraxtlarga ko'p miqdorda kimyoviy vositalar sepilmoqda. Bu kimyoviy vositalar foydali hasharotlarni ham qirib yubormoqda, qushlarga ham zarar yetkazmoqda. Inson o'zi yashashi uchun sharoitlarni yaratibgina qolmay, shu bilan birga tabiatga salbiy ta'sir etayotgani haqida ham o'ylash kerak. Keling, hozir biz sizlar bilan insonning tabiatga ta'siri nimalardan iborat ekanligi haqida suhbatlashsak. Nima deb o'ylaysiz? Insonlar tabiatga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin? Dasht, cho'l va o'rmonlarning katta qismi o'zlashtirilishi va tabiatga ziyon yetkazishi. Yovvoyi hayvonlarning kamayib, yo'qolib ketishi. Tabiiy boyliklarimizdan ko'p miqdorda foydalanishi. Kimyoviy vositalarni ko'p miqdorda ishlatilishi. Korxona va avtomashinalardan chiqayotgan zararli tutunlar albatta tabiatga o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. Mana aziz o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan inson va tabiat haqida, kishilarning tabiatga ta'siri haqida suhbatlashdik. Keling, darsimiz yakunida sizlarga mustaqil topshiriq bersam. Sizlar insonning tabiatga ta'siri mavzusida chiroyli rasm chizishingiz kerak. Bundan tashqari quyidagi savollarga javob topishingiz kerak. Birinchi savol. Bundan 100-150 yil avvalgi yer yuzidagi tabiat qanday bo'lgan? Insonning tabiatga salbiy ta'siri nimalardan iborat? Tabiat va insonning o'zaro bog'liqligi deganda nimani tushunasiz? Aziz o'quvchilar, ushbu savollarga javobni albatta siz bilan bugungi dars jarayonida o'rgangan bilimlaringiz asqotadi va darslikda berilgan matnni albatta o'qishingiz kerak. Ushbu savollarga javobni daftarlaringizga yozib olishni unutmang. Keling, endi darsimizga yakun yasab, sizlar bilan xayrlashsak. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.